Honor X9 so'raganlarga marhamat, yangi telefonimiz sotiladi. Aloqaga chiqarasizlar, 5G padeshka qiladi, 6 GB operativka, 128 GB xotira, 5000 amper batareyka, daji yuqoriroq, juda ham uzoqqa zaryad yetadi. Avvalgi ekranlari 108 MP kamera, eng yaxshi telefonlarimiz sizlar uchun narxlari juda ham arzon narxlarda, bepul dostavka, 1 yil servis garantiyalari bilan Xudo xolasa aloqaga chiqarasizlar. Honor X9 telefonimizni $225 ga xarid qilishingiz mumkin. Honor X9 so'ragan do'stlarimizga video yuborib qo'yasizlar. Bepul dostavka O'zbekiston bo'ylab. Bizning manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani, Makro 2-etaj, 21-do'kon. Shu va boshqa telefonlarimizni bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin.